Do'stlar, o'sha ko'ring, hamma o'zini yeb ichganini to'lash kerak. Man jentlmenman, man suv bir stakan suv 70 ming ekan, 100 ming to'layman deyapman. Ovqatga kim to'laydi? Farruh aka щедрый degan nom bor ekan. Bunday qaratganimdan o'zim menga. San Qozog'istonga borib kelishing menga 1000 dollarga tushdi, uka. Shuning uchun bo'ldi. Man oltin, man olmoslarga teng yigitman. Man qadrimga yeting, aka. Shunday man ilib qo'yganingiz o'zi 3-4 million просмотр bo'ladi, aka. Mandan просто foydalanish kerak, aka. San ilib qo'ysam, qoplab qolasan, aka. Aka, qurtlaganim ham million просмотр bo'ladi, aka. Ishonavering, aka, bunaqa brilliant bola yo'q, aka. Oltin konidan mani kovlab olishgan. Man turish turishim brilliant, aka. Oktagon buni biladi, shuning uchun Oktagon meni yaxshi ko'radi. Shu joyiga anu videoni qo'yib yuboringlar, ana avtobuschi aka bor-ku. Ha, bo'ldi.